Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mubinaxon bilan bog'landikmi? Ha. Yaxshimisiz? Sog' salomatmisiz? Rahmat. Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q. Rahmat. Ayni fursatlarda sizning qimmatli vaqtingizni olayotgan Dilizxorlarim loyihasidan qo'ng'iroq qilmoqdaman. Bugungi fayzli kuningiz, shukrona ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat kattakon. Rahmat. Bugungi bizning loyihamizga sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi, mehribon bir insoningiz o'zlarining go'zal bo'lgan tabriknomalarini biz orqali sizga yo'llab qoldirganlar. Nima deb o'ylaysiz? Sizningcha mana shu mehriboningiz kim bo'lishlari mumkin? Dadammi? Albatta, dadajoningiz ham ushbu tabrikka qo'shilib qolganlar, lekin aynan ular emas. Ukammi? Yana bir harakat qilib ko'ra olasizmi? Oyimmi? Keling, endi sizni qiynamaymiz. Bugun sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi, mehribon buvijoningiz nomlaridan qabul qilar ekansiz bu tabriknomalarni. Rahmat. Aytib qolaman. Rahmat. Hamda ularga hamrohlikda dadajoningiz, onajoningiz, ammajoningiz, barcha opa-singillaringiz va singlingiz Sadiyaxon ham qo'shilib qolganlar. Hammalariga kattakon rahmat. Umuman kutmagandim. Rahmat. Agar bizni biroz tinglab tursangiz, ularni siz uchun qoldirgan dilnomalarini, tabrik xatlarini o'qib eshittirsak maylimi? Xo'p. Rahmat, tashakkur, marhamat, tinglang. Assalomu alaykum. Hayotimdagi bebaho boyligim, ko'zlarimning quvonchi, qalbim ishonchi bo'lmish asal qizim. Bugungi payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga ummat, Allohimga ne'mat bo'lgan shukrona kuning bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bugun sening shukrona kuning. Buvijoningning qalbi to'lib, qo'llari duoda turibdi. Allohim seni bizga omonat qilib berdi. Sen bizning uyimizga kirgan kundan boshlab xonadonimizga nur tushdi. Jonim qizim, sen oddiy qiz bo'lib ulg'ayma. Sen qoriya qiz bo'lgin. Qur'onni qalbingga joylagan, har bir oyatni hayotingga amal qiladigan qiz bo'lgin. Ovozing bilan tilovat qilganingda farishtalar ham tinglaydigan darajaga yetsin. Ilohim, ota-onangni boshlariga jannatda nurdan toj kiydiradigan soliha farzand bo'lgin. Sening ilm olganing, qilgan har bir yaxshi amaling ularga savob bo'lib yozilsin. Ularning rohatini ko'rsatadigan, duosini oladigan, yuzini yorug' qiladigan qiz bo'lgin inshaalloh. Ilmli bo'lgin, o'qishlaringda doim oldinga safda yurgin. Orzularing katta bo'lsin, maqsadlaring baland bo'lsin. Kelajakda o'zing istagan kasb egasi bo'lib, el yurtga foydali inson bo'lgan. Do'stlaring orasida mehribonliging va aqlli fikring bilan ajralib turgin. Yuraging har doim quvonchga to'la bo'lsin. Omading ochiq bo'lsin. Qayerda bo'lsang ham har hech qachon ko'ngling sinmasin. Ko'zlaringdan yosh faqat baxtdan oqsin. Chiroyli tarbiya, chiroyli muomala, chiroyli orzular bilan ulg'aygin. Ilohim, kelajakda baxtli, o'z uyining bekasi, el ichida hurmatli inson bo'lib yetishgin. Ilohim, baxtimizga hamisha sog' salomat bo'lib yurgin. Seni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Seni shukrona kuning muborak bo'lsin jonim qizim. Sen bu joyning eng katta duosidasan. Seni Alloh uchun yaxshi ko'raman deb qoldirganlar. Baxtingni bersin yaratgan Alloh. Kamoling ko'rib yashnasin ko'zim. Tavallud ayyoming muborak bo'lsin. O'zimning asalim, go'zalim qizim. Ko'zlar tegmasin baxtingga deyman. Kulgularing bilan go'zaldir jahon. Bugun yayragan, shu bugun kulgan. Bayraming muborak bo'lsin qizim. Hech qachon alamlar ko'rmasin ko'zing. Sen uchun shu zamin musaffo, osmon Allohning hadiyasi, javohir turim. Tavallud ayyoming muborak qizim deb qoldirganlar. Eslatib o'tmoqchiman, ushbu qo'ng'irog'imiz biz tomonimizdan yozib olinmoqda. Agar sizni ham yaqinlaringiz uchun samimiy tilaklaringiz bo'lsa, aytib qolishingiz mumkin. Hammalariga rahmat. Umuman kutmagandim. Yashidinday bo'ldi. Hammaga rahmat yana bir marta.
Rahmat, ilohim aytganingiz kelsin. Biz ham sizni shukrona kuningiz, tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Mana shunday barcha uchun qimmatli, qadrli inson bo'lib yurishlik hamisha nasib qilsin. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Bugungi kuningiz xayrlarga, solih amallarga boy bo'lsin. Rahmat, sizlarga ham omad. Rahmat, salomat bo'ling.